Assalomu alaykum. O'simliklar karantini va himoyasi ilmiy tadqiqot instituti mutaxassislarining yetakchi xorijiy muassasalarda malaka oshirish va tajriba almashish uchun barcha imkoniyatlar hozirgi kunda mavjud. Qishloq xo'jalik va biologiya fanlar markazi va xalqaro moliya korporatsiyasi ko'magida institutning 20 nafar olim xodimlari chet mamlakatlarda malakasini oshirib kelishdi. Shuningdek, sohadagi xalqaro ilg'or tajribalar, ilm-fan yutuqlari, innovatsion texnologiyalarni qo'llash bo'yicha 400 nafar xodim agronom inspektorlarning tajriba almashishi ta'minlandi. Hozirgi kunda institut tomonidan sohada 6 ta yangi innovatsion ishlanmalar bo'yicha ish olib borilmoqda. 5 ta yangi o'quv qo'llanma, 14 ta tavsiyanoma, 54 tadan ortiq ilmiy maqolalar O'zbekiston va chet mamlakatlarda chop etildi. Sohada kadrlarning malakasini oshirish maqsadida onlayn kurslar tashkil etilgan. Jahon bankining loyihasiga asosan yangi turdagi foydali hasharotlar entomofaglarini ko'paytirish, iqlimlashtirish O'zbekistonda introduksiya qilish ishlari tashkil etildi. Bu borada Rossiyaning ilmiy tadqiqot instituti bilan hamkorlikda 2 ta yangi turdagi entomofag Picromerus va Telenomus turlari introduksiya qilinib ko'paytirish yo'lga qo'yildi va O'zbekistonda qishloq xo'jalik zararkunandalariga qarshi hozirgi kunda qo'llanilmoqda. Undan tashqari Italiyaning Sigmaltali kompaniyasi bilan feromon tutqichlarini ishlab chiqarish bo'yicha qo'shma korxona tashkil etish kelishuviga erishildi. Ispaniyaning Kimtex kompaniyasi bilan esa mikrobiologik vositalarni aniqlash va ishlab chiqish bo'yicha kelishuv imzolandi. Turkiyaning qishloq xo'jaligi ilmiy markazi bilan yo'lga qo'yildi ham ilmiy hamkorlik. Bunda kimyoviy biologik vositalarni sinovlarini o'tkazish bo'yicha kelishib olindi. Moldaviya, Turkiya, Rossiya kompaniyalarining yangi turdagi feromon tutqichlari O'zbekiston sharoitida sinovdan o'tkazilmoqda. Sohani avtomatlashtirish borasida ham ishlar olib borilmoqda. Xususan institut olimlari tomonidan o'simliklarni biologik himoya qilish sohasini avtomatlashtirish va innovatsion texnologiyalarni joriy etish maqsadida 6 imtiyoz entomofagini ko'paytirish va traxogrammani tarqatish uskunalari ishlab chiqildi va ishlab chiqarishga tavsiya etildi. O'tkazilgan ilmiy tadqiqotlar samarasini yer egalari, dehqon va fermer xo'jaliklari, klaster rahbarlari va mutaxassislarga yetkazish maqsadida har bir hududlarda dala seminarlari o'tkazib kelinmoqda va bu seminarlarda olimlar tomonidan tegishli o'simliklarni himoya qilish bo'yicha tavsiyalar berib kelinmoqda. Zararli organizmlarni aniqlashdan tortib uyg'unlashgan kurash choralari bo'yicha batafsil ma'lumotlar berib kelinmoqda. Bugungi kunga qadar ilmiy tadqiqot instituti olimlari ishtirokida 220 dan ortiq uchrashuvlar o'tkazildi. Bundan tashqari, institut olimlari hududlar kesimida fermerlar maktabi o'quv metodikasi asosida 46 mingdan ortiq fermer xo'jaligi rahbarlarini o'qitilishda faol ishtirok etdilar. Shuningdek, yer egalarini sohadagi so'nggi ma'lumotlar bilan tanishtirish maqsadida qishloq xo'jaligi ekinlarining hosildorligi va hosil sifatiga xavf soluvchi zararkunandalar, kasalliklar va begona o'tlarning asosiy turlari ro'yxati shakllantirildi va tarqalishi bo'yicha maydonlar bo'yicha bashoratnomalar har oyda ishlab chiqilib, hududiy boshqarmalarga yetkazib kelinmoqda. Qarshi kurash choralari bo'yicha berilgan tavsiyalardan klaster va yer egalari unumli foydalanib kelmoqdalar degan tavsiyalar berib kelinmoqda.